Ko'pchiligimiz hayotimizda baribir uka degan shaxs bor. Ya'ni parod ishlab chiqaradigan apparat bor-ku. Sizlar ham mana shu detskiy madgarvozlardan asrab olganmisizlar. Bizda ham xuddi shunaqa yuribdi, bitta pasportni zanit qilib. Men ukamga bunday qarayman-da, meni ur degan kompaniya tutsa, ukam tayyor ambassadorda shega. Bunday qarasam urgim kelaveradi. Yurayotgan mishodi singari yuradi, yurganda ham shu. Urasiz ukalarda opiti bor. Ukalarda opitidan o'zbekcha san'atda ikkita kuchli opiti bor. Bittasi ayalar tapchikasi, ikkinchisi otalardalik o'g'limni mish ko'rsatiz degan gapi bo'ldi. Ukam opiti yig'lash. Nimaga UFC'da qo'llashmaydi mana shu opitni bilmayman. Ukam mana shu opiti bilan Habibni ham kamarini olib berdi, to'g'ri. Hozir mana intervyu qilib yurgan anaqalardan ko'ra yaxshi opitda Balio'dan keyingi o'rinda turadi. Oy, ukamizda bitta odam unaqa demasiz. Eng qizig'i yupatib qo'yasiz-ku. Yupatib qo'yganingizdan keyin dorozaga qarab o'tiradi, yig'isini bosib olib. Yo'q, nima unaqa o'tiribsiz, quloqlik qilasizmi hozir kelasiz siz? Yo'q, aytmayman deydi. Uje qo'shni telefondan telefon qilib aytib qo'ygan bo'ladi.